Bizlar Xorazmda Big Star, Big Star bo'lib ketadi shu vaqtda. Aa. Zo'r. Elli. Reklama ham bo'lib, narsa ham bo'lib, mashinani ko'rsa, u Big Hamra Star души o'tdi. Mut reklama. Big Star ham mashina o'tsa, Big Star o'tdi deb DJ-chilikni Xorazmga kelib tushadi. Ava ava. Tan olish kerak. Uni tan olishi kerak. Istesang hamma, tan hamma olish tan olishi kerak. kerak. Keyin men o'zim xavotir turaman. Men bir DJ Big Star. Taniymiz, taniymiz. Hamro ukamiz ochib qo'yibdi. Shu uchun omadini bersin. Hammaga assalomu alaykum. Big Star akamizga kattakon omad tilayman. Shunaqa har doim zo'r bo'lib yuring. Hamma hamisha mana shunaqa mandagi o'xshagan yoshlarga va shu hamma artistlarga xizmatda bo'lib, yordam berib va Maza ishingiz qildik lekin, ishingiz maza ishingiz qildik. har doim yaxshi yursin. Вообще maza qildik. Xorazm to'ylarida DJ xizmatlaridan foydalanish qanday qilib urfga aylanganini bilasizmi? Bunga Big Star jamoasi, to'g'rirog'i, uning asoschisi Hamro Saidov sababchi. Bolaligidan to'ylarda ovoz rejissyori sifatida faoliyat yuritgan Hamro akaning xayoliga 2015-yilda aynan mana shu g'oya, ya'ni Big Star musiqiy jamoasini tashkil etish va turli xonandalarning eng sara qo'shiqlarini taqdim etib, to'yni o'ziga xos tarzda o'tkazish fikri keladi. Dastlabki xizmatlarni ko'rsatishni boshlaganida tanqidlar va boshqa ko'plab qarshilik, qiyinchiliklarga duch kelgan Big Star jamoasi tez orada faoliyatini rasmiylashtirib, yanada yaxshiroq ko'rinishda, sahna chiroqlari va o'ziga xos dekoratsiyalar bilan xalq ishonchini va e'tiborini qozona boshladi. Guruh a'zolarini ko'paytirdi. Bugungi kunda bu jamoa tarkibidan ajralib chiqqan boshqa DJ guruhlari ham ko'p. Bu hech kimga sir emas, lekin Xorazmda bunday musiqiy xizmat ko'rsatish yo'nalishiga asos solgan jamoa aynan Big Star jamoasi ekanini bilarmidingiz? Ushbu sohadagi katta tajriba egasi bo'lgan Big Star jamoasi bilan bog'lanish uchun telefon 91 425 85 85. Murojaat qiling. Siz eng yaxshisiga munosibsiz.